Koreyadagi odamni eng o'ylantiradigan muammolardan bittasi bu oilamni qanaqa Koreyaga olib kelsam bo'ladi yoki yaqinlarimni qanaqa Koreyaga chaqirsam bo'ladi deydi. Shu muammolarga yechim topib kelayotgan viza bu o'qish viza bilan yordam berib kelyapmiz. Edu Express kompaniyamiz bilan. Ismim To'lanboy, o'zim ham Koreyada yashayman 6 yildan beri. Xo'p, o'qish vizani juda ko'pchilik yomonlagani bilan yaxshi tomonlari juda ham ko'p. Nafaqat kelayotgan ayolingiz yoki yaqinlaringizga va o'zingizga ham bu o'qish vizani foydasi tegib qolishi mumkin. O'qish vizalarida turi juda ham ko'p, lekin ko'pchilikning kelishiga sabab bo'layotgan elektron viza haqida gaplashamiz. Ya'ni yoshingiz katta bo'lsa ham bu vizaga to'g'rilasangiz bo'laveradi degan reklamalarimizni ko'rgandirsiz. Birinchi o'rinda bu vizaga kimlar to'g'rilasa bo'ladi va kimlar to'g'rilasa bo'lmaydi. Xo'p, bu viza D2-3 ya'ni magistratura vizasi bo'lganligi uchun 2004-yildan boshlab 1990-yilgacha tug'ilganlar to'g'rilashi mumkin. Lekin oldin Koreyaga topshirib atkaz olgan bo'lsangiz, ayniqsa 6-band bilan atkaz olgan bo'lsangiz, bu vizaga to'g'rilashimiz ozgina qiyin. Sizga boshqa variant ko'rib chiqamiz. Bu viza magistratura vizasi bo'lganligi uchun o'qish haftada ko'p emas, haftada 1 kun, maksimum 2 kun bo'ladi. Kontraktlari ham, ya'ni dollarda hisoblaganingizda 2000-2200 dan $4000 borishi mumkin. Bu elektron vizaga to'g'rilash, ya'ni kontraktda o'zi. Общий xarajatlari qanchaga tushishini aytishdan oldin o'zim va kompaniyam haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Ismim To'lanboy, Koreyada 6 yildan beri yashayman. Edu Express degan kompaniyam bor. Shu firmaga asos solganman. 6 yildan beri shu bolalarni Koreyaga olib kelish bilan shug'ullanib kelaman. Magistratura, ya'ni elektron vizaga harakat qilishda kontraktda xarajatlaridan tashqari yana bizni firmamizning to'lovi hammaga har xil, lekin o'rtacha oldindan $500 xarajatlariga vizadan keyin 1500 o'zimizning xizmatimizni olamiz va undan tashqari 1 kunlik bankshot qilib berishingiz kerak. Immigratsiya hujjatlaringiz kerakganda 1 oylik bankshot kerak bo'lmagani bilan bunga 1 kunlik bankshot kerak. Agar 1 kunlik bankshotingizni ham boshqa odamga qo'ydiradigan bo'lsangiz, o'rtacha xarajatlaringiz $200 dan $230 gacha borishi mumkin. Va undan tashqari immigratsiya hujjatlaringizni topshirayotgan paytingizda viza to'lovi bor $130. Endi общий hisoblasangiz, shunda xarajatlaringiz 4,5 dan 5,5 gacha borishi mumkin. Koreyaga yaqinlaringizni chaqirmoqchi bo'lsangiz, niyatingiz jiddiy bo'lsa, pastda ismingiz va nomeringiz, shu narsalarni to'liq yozib qoldirsangiz, biz sizga albatta bog'lanib o'zimiz aloqaga chiqamiz. Edu Express, ismim To'lanboy. Keyingi videolarda ko'rishguncha.